Tole ko'rishingiz mumkin, bu qatorda aynan qizaloqlarimiz uchun shunaqa chiroyli chiroyli dvoyka troykalarimiz joylashtirilgan. Qaysi biri yoqsa, skrinshot qilib olinglar, profillarni atmetka qilib ketyapman. Profillarga o'tib olib, zakaz berasizlar. Zakazingizni bir zumda dostavka va pochtalar orqali chiqazib berishadi. Tepadagi jinsi troykamiz aniqaringlar, shirinchaligini. Zo'ri, bularni barchasini hozir birinchi abzor qilib beraman sizlarga, keyin oxirida katta skidka e'lon qilmoqchimiz. Oxirgacha kuzatib ko'rib tursangiz, skidkalarimiz haqida ham ma'lumotlar beriladi. Qaringlar, bunaqa shirin dvoykachalarimiz, qak troykaga o'xshaydi, lekin dvoyka. Ko'rasizlar, xohlasangiz bunaqa variantlari ham bor ekan. Bular hammasi Xitoyda, Turkiyada, Bishkekda ishlab chiqarilgan, o'zimizdan ishlab chiqarish emas, o'rtoqli sifati yaxshi mahsulotlardan hisoblanadi. Qarid qosiyli bo'ladi, farzandingizlar maza qilib kiyadi. Undan tashqari bu qatorimizni qaringlar.